Assalomu alaykum, biz kuzatuvchilar. Biz Qo'qon shahri Stenki bozoridamiz. Qanchadan? Mo'la, qora aka, qanchadan aka? 65 ming so'mdan. Razmer qanaqa buni? Razmeri qanaqa? 4-5-6 pachka. 4-5-6. Pachkani aytavering. Ha, pachkaga gapni so'ramiz. 4-5-6. 65 ming so'mdan. 50 mingligi bor. Qaysi? Mana qizil. Mana oq. Qizil ashilari 50 ming so'mlarga mana arzon joy topib qo'ydim do'stlar. Narigilari qancha kapshonkaliklari? 90 mingdan kerak do'stlar. Kapshonka. 90 ming beryapti. Yengligi 90 ming so'mdan. Buni velikani ham bormi? Velikani ham bor? Velika undan bor. Qancha u? 65 ming so'mdan velikani. Yo, mo'lar qancha? 38 qilib beraman. 38 ming so'm ekan. Bu ham o'z pachkada bir xil shekilli. Nomer qo'yamizmi? Har og'il gangurkaga qo'lim deb tekkizdirgan. Nomer qo'yamizmi? Telefon nomer? Telefon nomeri o'zingiznikini qo'yasizmi? Men nima deyapsan tushunmadim. YouTube'ga qo'yaman-da, chiqarib beraveradi sotuvchilar qilib. Bo'ldi. O'zingiz aloqada turaverasiz. Senka bozorida do'stlar, har kuni turibsizlar. Dushanbadan tashqari har kuni shetdalar do'stlar. Eng arzoni. Hatto ona